Xorazm viloyati Xonqa tumanidamiz. Mana Muzaffar akamizni limonchilik issiqxonalaridamiz. Mana shu limonlarimiz, mana shu limonlarimiz, mana chiroyli bo'lib turgan limonlarimiz 2020-yilni kuzida o'rnatganmiz. Haqiqatda 3 yoshli limonni o'rnatganmizda, mana xudo xolasa endi 2 yil to'libdi, mana 3-yilga qadam bosyapti. Shu limonlarimiz mana shu yilni o'zida nima deydi, qaysida 5 dona, qaysida 10 dona, mana xudoga shukr, mana solib turibdi, mana hosillarimiz juda zo'r. Bu limonlarimizni biz hozir shakl berishga kelganmiz. Limonlarimiz yilida 2 marta shakl beriladi. Shu bilan birgalikda dehqonlarimizga yordam bo'lishi sifatida men o'zim shaxsan kelganman. Men shu Buxoro viloyati Peshku limonchilik maktabini rahbari bo'laman va o'sha mahalla telekanalida yoritilayotgan limonchilik sirlari ko'rsatuvi muallifi bo'lib hisoblanaman. Kimki mana shu dalaga kelib o'zi mehnat qilmas ekan, sotgan ko'chatini o'zi nazorat qilmas ekan yoki dehqon bilan aloqa qilmas ekan, unda dehqon ham qiynaladi, tadbirkor ham qiynaladi. Shuning uchun biz shu niyatda kelganmiz. Ana xudo xolasa bugun biz buni daraxtlarga shakl beramiz. Mana daraxtlarga shakl beramiz. Shu bilan birgalikda o'zimizni bilgan tajribalarimizni bu dehqonlarimizga o'rnatamiz. Chunki bizda bitta muammo bor, shuni aytib o'tishimiz kerak. Mana bu inson masalan savdo sohasini xodimi bo'lganligi sababli bu insonda dehqonchilikni, ayniqsa limonchilikni o'rgatadigan mutaxassislar kerak. Mening fikrim shu ediki, mana shu uchun o'sha limonchilik sirlariga o'xshash ko'rsatuvlarni qilsak, yoki mana uzumchilik sirlariga o'xshab, keyingi bir dehqonchilik sirlari deb ko'rsatuv qilsak-da, dehqonlarimiz manfaat topsa. Mana bugun kelganimizda to'g'ri gap, bu kishining yutuqlari ko'p. Yutuqlari bilan birgalikda misol uchun kamchiliklari ham bor. Deylik masalan o'sha shamollatish tizimlari bormi, yo ariq orqali sug'orish tizimlari bormi? Bu narsalarni biz mutaxassis sifatida aytmasak, boshqa aytadigan odam yo'q. Shuning uchun biz shu fikrga keldikki, mana shu limonzorlarimizni mana bu yoqni ham olib oling. Mana shu limonzorlarimizni O'zbekistonga nima deydi? Ko'rsatsak, bir namuna qilib ko'rsatadigan darajada mana arziydigan limonlar deb bilamiz. Chunki mana 2 yil o'tib 3-yilga qadam qo'yganda bu hosil olishi bu ancha-muncha mehnat talab qiladi. Buni ochig'ini aytish kerak, endi bu o'sha bizning o'sha mehnatimiz, o'sha limonchilik maktabini nima deydi? Mehnati, degan ishini samaradorligi deb bilamiz. Shuning uchun bizning taklifimiz ish qilayotganlarga, masalan o'sha televideniya orqali bo'ladimi, qishloq xo'jalik vazirligi orqali bo'ladimi, Telegram kanallari orqali bo'ladimi? Biz mana shu bilib turgan bilimimizni, mana shu g'oyalarimizni o'rgatib, mana shu hosillarni xalqimiz dasturxoniga taqdim etishimiz kerak. Shu bilan birgalikda eksport qilishimiz kerak. Mana shunaqa mehnat qilib, mana aytganda mana peshonadan qarang teri oqishini mana. Agar peshonadan ter oqizmas ekanmiz, mana vatan manfaati yo'lida xizmat qila olmaymiz. Kelinglar vatan yo'lida, hamkorlik yo'lida, vatan manfaati yo'lida xizmat qilaylik. Apelsin mandarinlaringizni ham ko'rsating, yana apelsin. Hozir mana apelsin mandarinlar bor, ana bu yoqda, ana limonlardan olib keling mana. Apelsin mandarinlardan mana yaqinda keyingi 5-10 yilga kirib kelgan mana bu mandarinlar bu. Mana o'sha mana mandarin, bu mandarinlarimiz ham hozir kunda mana hosil berib turibdi. Hozir ham kattaligi endi tuxumday. Chunki bu mandarin o'zi uncha yirik bo'lmaydi. Mana hozir biz mana bu limonlarni ko'rsatdik mana. Mana 2,5 yoshar limonni berilishi, mana hosilga o'tishi. Hozir sir emaski, mana O'zbekistondan aylanib chiqadigan bo'lsak, ba'zi bir viloyatlarimizda limonchilikda ahvoli nihoyatda og'ir. Bu viloyatlarni ochiq-oydin aytib o'tishim mumkin. Masalan o'sha ko'p joylarga yerlar noto'g'ri berilgan yoki dehqonlar noto'g'ri tanlangan yoki mutaxassislik yo'q. Mana bu kindigli apelsin deydi. Mana hozir mana shu turishi ma'munisi 300 gram, bunisi 250 gramlar keladi mana. Mana shu mahsulotlarimiz ham mana bugun Xorazm viloyatida bemalol yetishtirib turibmiz. Keling deylik 1 yil, 2 yil masalan viloyatimiz xalqiga, yo respublikamiz xalqiga berishimiz mumkin. Undan keyin albatta bu mahsulotlarimiz eksport bo'ladi. Hozir mana shu yerda 1,5 gektar bo'lsa, keling 40 kilodan berganda ham har bir tupimiz
2 yildan so'ng 60 tonna bo'ladi. Boringchi 7-8 yildan keyin 100 tonna, 150 tonnaga chiqadi bu hosildorligimiz. Chunki bunaqa natija, yana aytaman, respublikada kamdan kam. 2 yildan so'ng hosilga o'tirishini o'zi. Mana ekilgan mahsulotlarni. Mana niyatim nima? Mana shularni respublikaga ko'rsatib, o'sha dehqonlarimizning xatolari va kamchiliklarini o'zlari ko'rsin. Kerak bo'lsa mana Xorazm viloyati Xonqi tumaniga kelib ketsin. Xorazm viloyati Qo'shko'pirga kelsin. Buxoro viloyati Peshku limonchilik maktabiga kelsin. Bu sirlarni o'rgansin bizdan. Mani takliflarim shu. Kelinglar, vatan yo'lida xizmat qilaylik. Rahmat. Tag'in? Sog' bo'ling.